Toshkent viloyatining turli tuman va shaharlarida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasining umumxalq muhokamalari davom etmoqda. Toshkent tumanidagi tafsilotlar bilan tanishamiz. Konstitutsiyaviy demokratik islohotlar tayanchi nomli davra suhbatida tuman adliya bo'limi xodimlari, tuman aholisi hamda O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Toshkent tumani kengashi a'zolari ishtirokida bugungi siyosiy dolzarb jarayon muhokamasiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Yig'ilish davomida bir qancha mavzularda, shuningdek, jamiyat islohotlar tashabbuskori hamda konstitutsiyada belgilangan ayollarning huquqlari mavzusida ma'ruzalar tinglandi. Qaysi davlatning konstitutsiyasi hozir kun talabiga javob beradigan konstitutsiya bo'lsa, ana shu konstitutsiyaga tayanib xalq rivojlanadi. Bu konstitutsiyamizga kiritiladigan o'zgarishlar bu ayni vaqtda hozir juda kerakli narsa. Liberal demokratik partiyasidan, boshqa partiyalardan o'zlarining takliflarini ikkinchi etapda berdilar ular. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga kiritdilar. Targ'ibot ishlari olib borilyapti, qizg'in yoshlar o'zini qiziqtirgan savollar bo'yicha takliflarni beryaptilar. Ular ham o'rganib chiqildi, saralab olindi. Eng asosiysi bu olib borilayotgan hozir konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgartirishlar to'g'risidagi targ'ibot ishlarida aholimiz juda faol ishtirok etyaptilar. Yig'ilish davomida bugungi kun tarixi, erishilgan yutuqlar va ayni damda siyosiy o'zgarishlar, muhokamalar xususida fikr bildirildi. Konstitutsiya o'zgartirish Qirg'iziston bo'yicha ham tumandagi 68 ta mahallada bizning partiyamizning 38 ta boshlang'ich partiya tashkiloti tomonidan shu 4 ta sektorda hamma mahalla faollari faol qatnashmoqda. Tushayotgan har bir takliflarni biz o'z vaqtida bizning siyosiy kengashga taqdim qilib biz bugun kun talabiga javob beradigan konstitutsiyani qabul qilishda o'zlarini faolliklarini ko'rsatishdi. Shuningdek, yig'ilishda konstitutsiyaviy islohotlarning bugungi kundagi ahamiyati to'g'risida fikr va mulohazalar tinglandi. Konstitutsiyaviy islohotlar nafaqat bizning kelajak avlodning kamol topishida muhim ahamiyatga egadir.